Doğum gidik diyelim. Keyin paytlarda u amalga oshiryapti burchak zarbalarini. Yuqoridan ko'tardi, to'g'ridan to'g'ri zarba, gol, hisob ochildi. 7-chi turning eng chiroyli gollardan biriga guvoh bo'layapmiz. Burchakdan Muhammad Anas Hasanov to'pni darvozaga yo'llab qo'ya qoldi. Mirjalol Qosimov uslubida gol urdi. O'tgan yili eslayman. Sherzod Karimov Surxon tarkibida Navbahor darvozasiga gol urgandi. Hozir esa burchakdan Muhammad Anas Hasanov gol uryapti. E'tibor bering, darvozabon to'pni urib yubora olmadi. Barmoqlariga tegdi darvozabonni to'p. İşte golda ham soat bo'ladi, yo'q ekan, boshqa kasblardan farqlanishdi. O'sha to'xtalishlar paytida soniyalarni hisob-kitob ham qilgan. Bu arada albatta eng to'g'ri qarorni hakam qabul qiladi. Qo'qon bu arada hujumga o'tdi. Va hisobni 2-0 ga yetkazdi. Mo'min Meliyev raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Andijon himoyasi parchalanib ketdi. Shunchaki bo'sh o'ynadi. Raqiblar esa istagancha hozirgi hujumni yakuniga yetkazish uchun bosim uyushtirdi. Mardon Abdullayev. Boshlar mudofada hozir pand berdi. Mana Said Azimov o'zini ge to'pni o'nglashda xato yo'l qo'yapti. Uni ortida turgan Abdullayev ham to'pni birinchi navbatda jamoadagi futbolchilar mag'lubiyatga uchramaslikni yaxshi xohlashadi. Hozir esa hisob qisqardi. Nihoyat Andijon gol urdi. O'yinda burilish yuzaga keldi. Martin Buaki gol uryapti. Andijon hisobni qisqartirdi. Qolgan daqiqalar yonadi endi. Qo'qon jamoasi a'zolari hozir himoyada xatoga yo'l qo'ydi. Natijada yo'g'iga ularni parvozi qanchalik baland bo'ladi ko'ramiz. Hozir futbolchilar bir-birlarini juda ham yaxshi qo'llab-quvvatladi. Hech qanaqa qo'pollik yo'q deb baholayapti hakam. Yelka-yelka kurash ro'y berdi bu yerda. Hujum Qosimov tomonidan boshlandi. Mana bu kadr yana bir marta ko'rsatildi. Nuqtada. To'p darvozaga kirib ketdi. Darvozaga kirib ketdi. Darvozaga kirib ketdi va hisob ochilmoqda. 1-0. Darvozabon Umidjon Ergashev to'pni o'tkazib yubordi va quvib yeta olmadi. To'p chiziqni kesib o'tdi. Kesib o'tganidan keyin to'p qaytarildi va bu gol haqli ravishda inobatga olinmoqda. 1-0. Keling takror lavhani ko'raylik. Keyin esa, keyin bir narsani aytib o'taman. To'p uzatildi. Mana darvozabon tamomila boshqa nuqtada qolib ketdi. Bu 100% avtogol. Endi Husniddin Aliqulov edi. Ha, Husniddin Aliqulov. Bilasizmi, darvozabonda baribir ayib. Hozir darvozabonga noqulayroq tarzda yetib keldi deyish mumkin. Lekin darvozabonga xalaqit qiladigan kimdir bormidi? Yo'q. Hech. Akobir Shukurlayev maydon chetida Zoirov turibdi. Olmasaliyev o'rtadan ketmoqda. Olmasaliyev o'rtada yo'lak berishdi. Zarba! Ikkinchi zarba Nurullo To'xtasinov hisobni 56-chi daqiqada 2-0 ga yetkazmoqda. Nasaf tayanch. Ya, ofsayd bor ekan. Ofsayd bor ekan. Lekin bu Nasaf vakillariga ogohlantirish bo'lishi kerak. Futbolchini almashtirishga ruxsat beryapti hakam. Xo'sh. Zarba chog'ida Nurullo To'xtasinovda ofsayd bor ekan. Bor ekan qadrli do'stlar. Futbolchi almashdi orada. Yana bir bor aytib o'taman, Yevropada bunaqa holatlarda indamaygina bahsni davom ettirishadi. Tamom va salom. Gol inobatga olindi. Qoyil. Qoyil. Mening fikrimga ters o'laroq gol inobatga olindi. Demak, texnologiya bilan oxir-oqibat shuni ko'rib chiqishdi shekilli. Agar chindan ham shunday bo'lsa, qoyil. Qoyilmaqon. Ammo mana bu yerda aytib o'tdim-ku, yo'lakni ochib berishdi, bemalol ketyapti tayanch yarim himoyachilarga, nasafdagilarga juda katta salom Olmasaliyevdan. Hushtak chalindi. Zarba, gol, qanday gol, ha, qanday gol. Qo'rqib ketdi hozir Timur Xo'janing o'zi. Ya'ni to'p
darvoza üstündeki tigip keyin darvoza kirib ketdi. Ha, bu albatta penalti. Qo'li tabiiy holatda emas edi. Tabiiy holatda emas edi. Jamoliddin Ubaydullayev bir-birlarga ancha zich joylashib harakat qilishadi. Navbatdagi burchak zarbasi Diyorjon Turopov. Yaxshi gol, hisob 0-2. Bo'sh qoldirishdi İslom Qobilovni. İslomjon Qobilov. Borishda Qobilov mana kelyapti, ofsayd yo'q. Solitman. To'pni darvozaga joylashtiryapti. 11-daqiqada 11 metrlik nuqtada. Javohirning o'zi. Zarba gol. Himoyachi to'pni to'xtatib berdi. Temurxo'ja raqib darvozasiga 3-chi to'pni kiritdi. Mana endi hozir murabbiylar bunday vaziyatlarda qanday ko'rsatmalar berishadi himoyachiga. To'xtatish mumkin. Jamoliddin Baydullayev. Qarang. Hoppa. Azizbek Omonov. Bosh bilan zarba va hisob 0-4. Kahi Maharadze. Zaxiradan maydonga tushgan futbolchi. Ishonch bilan zarba beryapti darvoza tomon. Shohruh Eshbo'tayev ojiz. Baravar sakrashdi bu yerda futbolchilar. Omonovdan ajoyib uzatma. 86-daqiqada hisob qisqaradimi yoki keling ko'raylik oldin. Xo'sh, Moyun. Baruto. Baruto. İkide gol var idi. Eğer Maşar cemazı oyuncağı haqida. Hakem ruhsat berdi. Jurabekovning zarbası top darvoza to'rida. Gol inobatga olinmoqda. 0-1. Shahboz Jurabekov raqib darvozasiga top kiritdi. Darvozabon Aleksandr Labanov. Futbolchilar sakrashi kerak edi. Labanov. Baribir menimcha ko'proq Labanovning xatosi, chunki masofancha olis edi, zarba kuchli emasdi. Raqib jarima maydoni ichida. Aynan ichkariga uzatma, zarba gol! 0-2. Marko Kolaguch tabriklarni qabul qilib olyapti. Bosh bilan raqib darvozasiga to'p kiritmoqda markaziy himoyachi. Ulug'bek Baqoyev va uning jangchilari. Arslon Murod Omonovdan golli uzatma. Himoyachilar o'tkazib yuborishdi. Himoyachilar qarshilik ko'rsata olishmayapti. Kamoliddin Tojiyevning yo'q ekanligi mana shu holatda bilinib qoldi. Kamoliddin Tojiyev bugun jamoasiga yordam bera olmayapti. Markaziy himoyachida bo'ydor futbolchi kerak edi. Undan turib olgan. Grigolashvili topni yerga yetkazib berdi. Jarima maydonchasi ichida yaxshi imkoniyat va uchrashuvda hisob ochilmoqda. Chiroyli gol, chiroyli hujum. Salim golning chiroyliligi uning yurishni boshlashdi. Ko'pincha aytishadi, oqlar boshlaydi deb. Yo'q, bu safar Elgo'ja topni Salim Mustafoyevga, Salim esa Mate Vatsadzega, Azimboy Ahmedov. Faqatgina kech qoldi bu yerda. Kech qoldi, ulgurmadi Azimboy.
hech narsa qila olmadi. Azimboyning oldidan o'tib ketdi. Marko Stanoyevichda 4 gol. Husayn Norchayev, Dragan Cheran. Hisob tenglashdi qadrli do'stlar. Men to hozir gollarni kim bilgan? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi bu yerda ochig'i? Gol inobatga olinyapti. To'p yetkazib berildi. Zabihullo ayrim. Bo'sh qolgan darvozaga gol uryapti. Zabihulloning uzatmasidan so'ng. Ofsayd yo'q. Hech qanday o'yin qoidasi ham buzilmagan. Nesterov nima uchun asabiylashdi? Lekin hujumda davom ettirmoqda Mir Jamol. Qanotga past, to'pni jamoadoshiga yetkazib qayta qabul qilib oldi. Yuqoridan uzatma bosh bilan yo'llangan zarba va gol. Yovan Jokic raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Mir Jamol Qosimov mana shu vaziyatda katta ishni bajarib, tayin sunasi harakat qilgan futbolchi raqib darvozasini ishg'ol qilmoqda. Himoyachilar o'tkazib yuborishdi. Hop. Qanaqa penalti? Penaltimi? Mana. Yaqinroq plandan olingan kadr bo'lsa yuguryapti futbolchilar. Qo'l harakati ham, oyog'i ham raqibni yiqdi. Gol. Darvozabon boshqa tarafga, Cheran boshqa tomonga to'pni yo'lladi va hisob ochildi. Turan Paxtakor 0-1. Agar do'stlar yana bir marta ko'rsatilsa yaxshi bo'lardi, chunki xalaqit kamerani yopib, o'sha qo'l harakati yoki futbolchi raqibni ushlab qolish yoki muvozanatini buzadigan darajada harakat qilgan. Ikkinchi taym mana shunday to'qnashuv bilan boshlandi va vaqti bilan tashkil etilgan hujumlarda Paxtakor himoyasi yaxshi ishladi. Hozir zarba, rikoshet, darvozabon to'pni qaytardi, yana zarba, gol! 1-1. O'yinning 48-chi daqiqasida Javohir Sohibov hisobni tenglashtiryapti. Turon gol urdi, hisob tenglashdi. Zarbani kim? Kim? Boyong yo'lladi. Hakimov darvozabonga xalaqit berdi.